Do'stlar, bu maslahat orqali qimmatli vaqtingizni va pulingizni tejab qolasiz. O'rta Osiyoda analogi yo'q, zamonaviy texnologiya bo'yicha Ispaniyada ishlab chiqarilgan 100% tabiiy soya penasidan tayyorlangan purjinasiz ushbu ametist matrasini sizga 8 yil kafolat bilan va 10 yil servis bilan taqdim etamiz. Ushbu ametist matrasi 100% tabiiy soya penasidan tayyorlangan, 3 qavatdan iborat. Pastki va o'rta qavati sizning tanangizni bosimini bir maromda taqsimlab beradi. Undan tashqari, uzoq yil xizmat qilishiga yordam beradi. Tepadagi qavati bu viskoper qavati hisoblanadi. Hozir man sizlarga bir qisqacha tushuntirib beraman. Ushbu eng tepa qavati 100% tabiiy minerallardan tayyorlangan viskoper deb nomlanadi. Ushbu qatlam sizni tanangizni bir me'yorda ushlaydi. Yotganingizda sizni qolipingizni saqlab qo'yadi. Agarda sizni давление ngiz chiqayotgan bo'lsa, sizni qon bosimingizni bir tekislikda aylantirib beradi. Agarda siz ham 100% tabiiy va uzoq yil xizmat qiladigan matraslar kerak bo'lsa, hoziroq Mid Matrasov do'koniga tashrif buyuring yoki quyidagi havola orqali ro'yxatdan o'ting, maslahatlashib olamiz.